O'tkir Hoshimov Toshkentning Do'mbrobod dahasida 1941-yilning 5-avgustida tavallud topgan. Adibning bolalik yillari urush qiyinchiliklari, muhtojliklari davrida kechgan. Shu tufayli u o'rta maktabni a'lo baholar bilan bitirgan bo'lsa ham, oilaviy sharoiti yuzasidan ishlab turib o'qishga majbur bo'lgan. Toshkent davlat universitetining jurnalistika fakultetini sirtqi bo'limida o'qish bilan Temir yo'lchi, Toshkent haqiqati, Qizil O'zbekiston kabi gazetalarda turli yumushlarni bajargan. Toshkent oqshomi gazetasida bo'lim mudiri, G'afur G'ulom nomidagi nashriyotda bosh muharrir o'rinbosari, Sharq yulduzi jurnalining bosh muharriri bo'lib ishlagan. Adibning ilk kitobi Po'lat chavandoz, birinchi yirik nasriy asari Cho'l havosi, Odamlar nima derkan, Shamol esaveradi, Qalbingga quloq sol, Bahor qaytmaydi, Dunyoning ishlari qissalari hamda Nur borki soya bor, Ikki eshik orasi, Tushda kechgan umrlar romanlari nashr etilgan. Yozuvchining bir qancha asarlari ekranlashtirilgan. O'tkir Hoshimov Xazon bo'lgan bahor, Inson sadoqati, Vijdon dorisi, To'ylar muborak, Qatag'on kabi drama komediya bir qator kinossenariylari muallifidir. Daftar hoshiyasidagi bitiklar kitobi ijtimoiy ma'naviy hayotda muayyan iz qoldirgan. O'tkir Hoshimov mehnat shuhrati, buyuk xizmatlari uchun ordenlari bilan mukofotlangan. O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimov 2013-yilning 24-mayida Toshkent shahrida vafot etgan.